Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva olami obunachilar. Mana bugun 2026-yil 1-mart sanasi bilan Qashqadaryo mol bozorida mayda va katta shoxli mollardan video съёмка lar qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписаться dan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib qo'ying. Unda biz videolarimizni boshladik. Nechi pul ekan, aka, bu qo'chqorcha? Nechi pul deyapsiz qo'chqorlar? 5,5. 5,5. Qo'zi qo'chqor ekan, a? Ha. Nechi pul so'radi bozor? Biron nima so'radimi? Ha. Qancha so'radi ikkovi? 4,5dan. 4,5 milliondan. Egiz emasmi o'zi bu? Egizga o'xshagan, a? Qayerdan bilding? Ha? Qayerdan bilding? Mana bir xilga ikkovi. Ha? Egiz ekanda. Men o'zim 4,5dan bermazdimi? Ha? 4,5dan bermadingiz. Qanchadan deyapsiz, aka? 5,5dan ekan, egiz ekan bu, qarangmi? Bildim, ana bola bozorga yuradida hamma. 4,5 so'rabdi o'zi. Bular qancha ekan qo'chqorlar? 6 milliondan. Bular ham qo'z qo'chqor, a? Ikkita urg'ochi. Bular qisirmi yo bo'g'ozmi? Bo'g'oz, a? Nechi pul so'rab bozor bular? 4 milliondan. Bular qancha qildi? 4 million 600 so'rabdi. Nimani olib chiqdingmi? Qo'chqorchani olib chiquvding. 20 kilo tuxum qo'ylagan sariqlar. Nechi pullar ekan bu qo'zilar? Bular 3,5dan, aka, bari qo'shib. 3,5dan kami bor. Katta mayda. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 31 million, aka. 3 million 100 so'rab turibdi ekan. Katta kichiklar 3 million. Ayting nomerini. 99lik 99lik 318 318 995. 49 95 ga aloqa ko'rasizlar. Nechi puldan ekan bu qo'zilar? 32dan deyapsiz kami. 3 million 200 dan kami bor. Bari qo'chqorcha. Bitta urg'ochisi bor. Bitta urg'ochisi bor. Bu qo'chqorcha mana bu. Qo'chqorcha. Hammasi qarang, qarsilladi. Bozor qancha so'rayapti? 9dan qilyapti. 2 million 900 so'rab turibdi. Ayting nomer. Nomerni ayting. 77lik 77lik 769 769 55 01. 55 01 ga aloqa ish ko'rasizlar. 9 milliondan ekan, 8 million so'rabdi. Bittasiniki mana bu sarig'i erkak ekan. Urg'ochi ekan. Bu ham sovulg'anmi? Bo'g'ozmi? Ha, kechish bor. Nechi pul deyapsizlar? 5 deymiz. 5 million kami bor. Nechi pul so'rab bozor? Bozor har xil. Qancha so'rab? 4 million. Ko'ring, bu qo'chqorchalardan beray. Nechi puldan ekan bu qo'zi qo'chqorlar? Bular 4,5dan deyapman, ko'ring. 4,5 kami bor. Ha, 4,5dan deyapman, bu yerda ko'rinishlar. Bozor qancha so'rabdi? Bozor 4 milliondan qilyapti. 4 Ko'ring, milliondan. bari dalani moli. Bitta yemli mol bari dalada yurgan, ko'ring. Ertaga mana ko'ring. Tushirgan bular? Bari qo'zi mol. Qo'zi. Ha. Ko'rgan deyman-da. Ayting nomerni. 93lik 93lik 120 120 91 66. 91 66 ga aloqa chiqarasizlar. Qo'zi qo'chqorlarni mana olgancha bor ekan. Boran ketib bormi ular? Ketib topamiz. Bu nechi pul ekan bu sovliq? Nechi puldi biz? Aka, 7 milliondan kam. Qisirmi? Voy, qo'chqor. Ha, qo'chqormi? Solimsizmi debdi, shuni so'rayapman. Qo'chqormi? 7 million ekan. Qo'zi tushirgan deyman, ha? Tushirgan. Nechi pul so'rab bozor? Qancha? 6,5 bo'lsa beraverasiz. Shahar bormi? Ayting nomerni. 90 90lik? 90lik 639 96 96 chiqaverasiz. Mana shu katta qo'chqor aka. 6,5 bo'lsa beraverasiz. Arashan. Aka, bular sotilar ekan bular? Qanchadan aka? Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Ona bor. 12 aka. 7,5dan bo'lsa aka. 7,5 kami bormi? 9 qo'chqor akasini bor. Zo'rmisiz? Narx nechi pul buni? 7,5. Kami bor. Aka. Aytilishi 7,5 milliondan kami bor. Bozor qancha so'rayapti bular? Bozor aka 6,5dan so'rayapti bir joyga. Ko'tarasiz-a 6,5. Qo'zlar qo'chqor aka. Hammasi qo'chqormi? Davomi ham bor aka, davomi ham bor. Ayting, nomerni ayting. Nechi kodini ayting-da. 90 77lik. 77lik 027 020 837 837 77 7 8 nechi? Boshda ayting shuni. 70 Nechilik kod? 95lik, 95lik kod 837 77 02 ga olib qo'yish ko'rasizlar. Ulug'bek. Nomerni qo'yaylikmi? Bo'ldi, qo'ydi, ha. Bo'ldi. Mashina jo'yasizmi? O'tkir. Boshdan jo'yasizmi? Akam savol qo'ydilar. Bo'ldi. Nomeringizni qo'y. Balam yo'qmi? Nechi pul ekan bular? Sotiladimi? Sotiladi. Olindi bu yoq. Qanchadan ekan bular? Aka, nechi pul soliqlar? Ona balla. 6 million bari qo'chqorcha. Aka, bozor nechi pul so'rayapti? 5 milliondan so'rayapman aka. 5 milliondan. Shuni balasimi deyman, ha? Onasi deb qolibdi-ku bu. Zo'r ekan qo'shlar. Dehqon kelgan aka. 5,5 so'rabdi. Jazman 55 gacha bo'ldi. Aka, ayting nomer. 95lik 95lik 247 247 12 19. 12 19 nomerlari aloqaga chiqaverasizlar. Sog'liq qo'ylar mana. 6,5 ekan, 5,5 dan 6 dan 5,5 dan so'rabdi. Aka, kim deydi? Nechi pul ekan bu ona bola qo'ylar? Nechi pul deyapsiz bular? Zo'rmisiz? Qancha ekan bu qo'chqor qo'zilar? 7 bilan. Qo'chqorcha ikkovi mirg'ochcha? Chori qo'y, ikki ishdi. Chori qo'y. Nechi pul so'radi bozor? Bozor 6ga yaqinlashdi. 6ga yaqinlashib qoldi. Zo'r ekan, oq qo'chqorchalar. Bormi yana bular? Bormi yana bular? Bularda bor. Ayting. Ona bola, to'qli, Nomer. hammasidan bor. 95 95lik 175 175 42 15. 42 15 yala qo'yib ko'rasizlar, bor ekan. Bular nechi pul ekan tog'a ona bola qo'ylar? Nechi puldan ekan narxi? 6,5 kami bor. Balachalar nima ekanda? Balachalar. Qo'chqorchami? Nechi pul so'radi bozor? 5 milliondan so'rayapti. 5 milliondan. Buni qaysi ekan balasi? Mana shumi? Uchov, uchta sog'liq ona bola. Yosh qo'ylar. Yashagan. Sizlar bu? Aka, nechi pul ekan ona bola qo'ylar? Aka 5,5dan. 5,5dan kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 4 million 800 so'rayapti. Balachalar nima ekan? O'zqochlar, urg'och aralashmi? Aka, ikkitasi qo'chqor, ikkitasi irg'ach. Yosh ekan, bir tuqqanmi deyman, ha? Ha, u to'qli aka. To'qlimi? Tug'magan, ha? Shu. Bular sog'liqmi, qo'chqormi? Sog'liqmi, qo'chqormi? Qo'chqor. Sog'liqda, to'g'rimi? Nechi pul deyapsizlar bular? 10 milliondanmi? Bo'g'ozdan bular? Nima deysan? Ha. Qancha so'rab bozor? Bozor qancha so'rabdi? 23. Uchovini bir joyga 23 million. 8 million so'ragan. Ha, 12 o'lchami, lekin mana ular qilib tep tur, rostdan aytyapman. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Men siz sariga borib aytyapman shu. Yo, sotilib. Ana, Aka, nechi pul deyapsiz sog'liqlar? voy shu mol bitta mol, shu aka, shu kim tavsiya qilib. 8,5 million ikkovini. Voy shu qo'y. Bu bilan mana bu. Rangi pastroq. Bu qo'chqor emasmi mana bu? Bu ham sog'liqmi? Чисто qora qo'yku, ular emas. Sog'liq. 8,5 million bo'g'oz aka. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Qanchadan ekan sog'liqlar? Bir joyga aka 9 million aytyapti. Bo'g'oz bari sog'liq. Bo'g'oz ham bor ichida aka. Siri ballari ham bormi? Sirlari ham bor. Bolasi ayrilgan ham bor. Ayrilgan ham bor. 9 million kami bor. Qancha so'rabdi bozor? Bozor qancha so'rabdi? So'ragani bormi? Bor aka. Nechi pul so'radi? Bir joyga 6 million 200 so'radi. 6 million 200 ko'tarasiz Bir a? joyga. Adilga boshqa. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qayerga ketiriladi? Kerakki. Bozormi? Yo'q. Kerak. Qayerda? Ha, borishim yo'q, yana bormi bulardan? Yana bor aka. Aytilmadi. 99 99lik. 6 666 05 05 03 ga aloqa chiqdi mana. Bir qo'tondan bergan qo'ylaganda o'zi. Aka, nechi pul ekan bu sog'liqlar? Qanchadan ekan? 7 milliondan? Shular ballar, ha bular. Qo'chqorcha ballari, urg'ochi aralashmi? Qo'chqorchami? Nechi pul so'radi bozor? 6,5, 6 million 700. Tog'a, nechi pul ekan sog'liqlar? Ha? Siz emasmi ular? Bular qancha ekanda? 8dan deyapti. Zo'r savdo. Qanday? 8 million 10 ballar. 8dan ham 10 bo'lasiz. Ballar qo'chqorcha qo'ch. 2 deyapman. Yeb turgan ha, yakka 12. Ha, ikkalasi. Bular qancha so'radi bozor? Buni aka 7 dan so'rayapti. 7 milliondan so'radi. Balachalar nima ekan bular? Aka, ikkitasi qo'chqor, to'rttasi qo'ch. Bittasi uloqchi. Bu qancha? 10 million, 12 million? 12 million ham egiza. Egisi. Ucha ham qo'chqorcha ekan. Buni qancha so'rab bozor? Uchinchi tug'um. Nechi pul so'rab bozor? 6 so'rab aka bozor. 10 million 6 so'rab qo'yibdi ekan. 95 nechidimi? 95 limi? 99 aka. 99 li? 578 578 02 99 aka. 07 02 99. 02 99 ga ish ko'rasizlar. Mana egizi ham bor ekan, yakkalari ham bor ekan. Bularmi? Bular qanchadandi? Bozor 6 dan deyapti. 6 million kami bor. Bularmi? Arajanlari ham bor aka. Bular qancha so'rab bozor? Bular aka bozor 5 dan oldi. 5 milliondan, ha? Nima kelaman ha? Bular sotilganmi, sotilaganmi? Aka, ko'rmisiz? Bular qanchadan ekan? 7 milliondan baho aka, birinchi forma. Bo'g'ozdan bular Bari bari. yiliqiga. Yiliq. Bemalol ko'rsatib. Qo'chqorday bo'lyapti-ku ular. Endi birinchi qorin deyman ha bular. Birinchi qorin. Ha, 9 ta yoshi bor. 7 million kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti bular? Hozir so'ragan hozir keldi. Hozir kelasizmi? Bari birinchi qorin yil atar. Bular ham sizdan ona bolalar? Ona bola bu yerda yigit. Bu yerda. Meniki bo'g'ozlar. Ha buni. Ayting, nomerni ayting. 97 bular 97lik 953 953 90 09. 90 09. Ikki manzil zo'r. Qo'chqorday bo'ladi, qo'chqorday. Birinchi qorin. Bular qancha deyapsiz aka bularni? Sotilgan. 9 milliondan bo'lsa beraveraman. 9 dan bo'lsa beraverasiz. Bolasini qarang, bu hayda. Bunasi yeb qolibmiz ha. Qo'chqorchami? Qo'chqorchami balasi? Bitta bolasi bor, bittasi. Shu ham urg'ochimi, qo'chqorchami yo'q? Chori panj qo'y. Ha, chori panja. Haligi taksiga, taksida bo'lgan ko'rsatadi. Nechi pul ekan bu soliqlar? Qancha deyapsiz bularni? Ha? Zo'rmisiz? Ha? 40 million so'm. 40 million uchovi. Qanchadan bular? 13,5 mi bular? Uchovi balasi, ha? Qo'chqorchami uchovi ham? Ikkita balasi aka. Egizmi? Bittasi egiz. Qarasham. Qancha surat bozor? 13 qilaman, 13. 13 mi? Qaysi surat? Egiz suratmi? Mana shu balasi ekanmi? Ha. Mana shu. Bugun bo'g'oz bizda mana bu. Birinchi qoringa bo'g'oz aka. Kech qochgan ekanda. Alo. Ayting nomer. 94 94 339 339 62 62. 62 62 mana shunday. Ularnikida qo'ylar sifati bo'lgan. Bo'ligizlari ham bor ekan. Baba, gap desin, 50 ming xarajat qil. Давай, давай. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Aka sizdami bular? Qancha deyapsiz bularni? 7,5 dan qilyapti. Bari bo'g'oz ekan ha bular. Ikkitasi bolalik. Yo'q, boshdiki shu balasizligi emas. Yo'q, naryoqda shunday video qilib borib, bolasini ham ko'rasiz. Xo'sh, Fayoz. Qo'sini ham ko'rsat. 7,5 dan ha kami bor. Ha, qilib aytilishi qanchada buni? O'rtada 8,5. 8,5. Yerim qo'zg'agan bular? Ha, qo'zisi bor. Ha, bu bolasi shu qo'zg'asi. Bu ham ha, ikkita dedilar. Yo'q, bunisi Ha, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'zchalarni ham ko'rsat. Ko'rs, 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 ko'rs. O'zini ham video. Qo'chqorchami? Ha, ikkalasini. O'zini ham ol. Bo'ldi, bo'ldi. 7,5 so'rab turibdi ekan endi. Kelib Qo'chqor bo'ladi, qo'ydi ham. Ayting nomerni. 91 945 91 945 94 12. 94 12 aloqaga chiqarasizlar. Velikan qo'ylar.